Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli mehmonlar. Maksimum jamoasining Maksimum kulgu deb nomlangan konsert dasturiga xush kelibsiz. Barchangizni xush ko'rdik azizlar. Xabaringiz bor, jamoamiz ilk konsert dasturini 2019-yilda siz azizlarga taqdim qilgan. Endi albatta karantin, pandemiya sababli 1 yil dam olishga to'g'ri keldi va biz kuch-quvvatimizni to'plagan holda yangicha yondashuv, kreativ hazillar va jaydari sahna ko'rinishlari bilan birga bugun sizlarning oldingizdamiz. Qo'llab-quvvatlab tursangiz, o'z sahna ko'rinishlarimizni boshlaymiz. Barchamiz talabalik davrimizda yoki bo'lmasam maktabda o'qiganimizda ustozlarimizdan o'qisang odam bo'lasan degan gapni juda ham ko'p eshitganmiz. Tasavvur qiling, ustoz hamda shogird oradan 10 yil o'tib uchrashib qoldi. Ya ustoz! Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi, ha? Butun kreslolar butun, ha? Endi kreslolar domillangizga yarashadi-da, Mahmudov. Isbaydan siyosat yaxshi ko'radi. Men qarang Mahmudov. Ha. Bu nima ishlar bilan shug'ullanayapsiz? Endi shu o'qishni bitirgandan keyin islomni odam bo'lmaysan deydi. Ha. Shu o'qishni bitirdik. Firmamiz bor, 50 ta olmishta texnikalarimiz bor. Ishchilar yuribdi, biznes dom qurdik. Yaxshi. Yo, malades. Endi havoyam isib ketdi domlar. Ha, juda qiziq. Morsdan qo'ying qani? 5 so'mlik, 1000 so'mlik. 1000 so'mlikdan. Hokim falonchini ishdan oldi, pistonchini bo'shatdi degan gaplarni juda ham ko'p eshitganmiz, lekin hokimlarga ham lavozim abadiy berilmagan. Ishdan bo'shatilgan hokim ertasi kuni bosib olmaymanmi? Qizlar bilan tanishish juda ham murakkab ish, lekin 5 daqiqada qizlarni o'rash faqatgina diskotekalarda bo'lishi mumkin. Yaxshi qilib tanishaylik. Yo'q, tanishmayman. Yaxshi qilib tanishaylik. Tanishmayapti-ku. Yaxshi qilib tanishaylik. Xitordingiz-ku, tanishmayman dedi. Nima bo'ladi tanishsiz? Bilasizmi, men kimman? Kimsan? Mana shu diskoteka egasi bo'laman. Hokim bu nima qilamiz? Diskoteka sinovga tushdi, buzamiz. Xo'p, davom etamiz azizlar. Davralarning ko'rki, to'ylarning ko'rki boshlovchilar hisoblanadi. Kimdir ularning tashqi ko'rinishiga, kimdir so'zlashiga havas qiladi. Lekin ming afsuski, befarosat boshlovchilar ham yo'q emas. Tabrik uchun so'z navbati viloyatimiz hokimi Nabijon G'aniyevga. Chiqing birodar. Ko'chalarda yursangiz sevishganlarga ko'zingiz tushadi. Ularning ayrimlari endi tanishgan bo'lsa, ayrimlari esa ajralishmoqda. Gapirmang menga boshqa tushundingizmi? Intizor. Ovozingizni o'chiring. Xafa bo'lmang. Boshqa kutmagandim. Bosib olmaymanmi? To'ylarda hech raqqosa va doirachiga e'tibor berganmisiz? E'tibor bersangiz, ularning so'zlashuv tili borligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda doira raqsi, doirada samandar, raqsida farog'at.
Haligi befarosat boshlovchi esinglardami? O'sha hali ham chetda yurgan ekan. Chiqasmi yo'qmi? Dang. Bugungi kunning eng ommalashgan kasblaridan biri blogerlik hisoblanadi. Ayniqsa bloger qizlar juda ham ko'payib ketdi. Tasavvur qiling, umrida birinchi marotaba uchrashuvga chiqqan bloger qiz. Hammaga assalomu alaykum. O'rtoqlar, banda nihoyat uchrashuvga chiqdim. Mana yigitim. Amin. Mana hozir amin deb o'tdi, lekin to'ydan keyin aniq olaman. Uchrashuv yaxshi bo'lgan shekilli, to'y ham bo'libdi. To'ydan keyin chimildiqda nima gap? Kuyov bola. Ey, nimaga? Kirmayman. Nimaga kirmaysan? Nima deyapti bilasizmi? Nima deyapti? Davomini ko'rmoqchi bo'lsanglar 3000 ta like bosinglar deb o'tiribdi-anu. Bitta yergacha like bosib chiq. Ay, yo'q. Tezroq kirsam bo'l, nega bet tugayapti? Bugun qayerga bormang, qurilishlarga ko'zingiz tushadi. Quruvchilarimizni tezkorlik bo'yicha Guinness rekordlar kitobiga kiritsa ham bo'ladi. Tasavvur qilasiz, bir oyda qurib bitkazilgan 9 qavatli turar joyning topshirish marosimi. Hurmatli quruvchilar, sizlarga qoyil qolish kerak. Mana 9 qavatli binomizni bir oyda qurib bitkizdinglar. Qarsanglar, solinglar qarsanglar. Endi shuni munosabati bilan sizlarga mana quruvchini yordamchisiga shu domdan 2 xona va prorabimizga shu domdan mana 3 xona podarka qilamiz. Rahmat hokim bu. Hurmat uchun rahmat, e'tibor uchun rahmat. Endi biza kim? Biza bir sassiq bir usta bo'lsak. Bir qishlig'ishga ulaganmiz. Agar ras shu domdan bo'lgan bo'lsa, mana ham 2 xonani olaydi, mana bu yoqqa 5 xonaga beraman. Ovozim chirisa, endi hokim bu bilasizmi, endi og'zini bir chakkasidan chiqib ketdi-da. Biza bir xo'jayin bo'lsak, prikazni beramiz, endi bachala qilgan, shu domdan bo'lagan bachalay beringlar bizlar. Mana insof. Shu insofinglar uchun ikkalaylarga ham shu domdan 5 xonadan beraman. Hokim bu ko'ndirdingiz, faqat shu domni taydamas, sal beriroqda gaplashaylik, keling. Bozorlarga borsangiz, turli xil sotuvchilarga ko'zingiz tushadi. Uylarning ayrimlari ko'p gap, ayrimi kam gap. Bizning sotuvchimiz esa biroz g'iybatchiroq. Qayerga ketyapsizlar? Amitga bormaylar, qonliroq bo'lasizlar, qilolmaydi ovqatlarni. Bir dinga qilmas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, darsman? Charchamayapsiz. Kastim shim kerak edi. Kastim shimni iti bo'lsa-da, biza birinchi kastim shim sotgan payti, mana bular hammasi turistlarga sotaydi bular. Mana qarang. Turretskisidan kerak. Qaysi kimniki kerak? Kamollik kerak mana. Po'latniki kerak. Po'lat katta, maylimi? Bo'laveradi. Hozir. Mana qarang. Nargiz erini eshitdingizmi, urush qildi? Yo'q. Yomon urush qildi, janjal bo'libdi, вообще rasov ketdi. Yarashdimi? Yarashmagan. Va mahalla kelgan, raisga yarashmagan. Yaxshi turdimi? Turmagan. Ana shu turmagani uchun urush bo'lgan. Bu kiyov aytgan ota-onam bilan turaman degan, kelin aytgan alohida turaman degan. Olaman. Oling shu bevani baxtli qiling, savob bilan zo'r bo'ladi.